Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. O'zbekiston Markaziy bank tomonidan belgilangan xorijiy valyutalarni O'zbek so'miga nisbatan 25-may kuni uchun amal qiladigan qiymatini e'lon qildi. Shoshmang, siz yangi Samsung Galaxy yutib olishingiz mumkin. Ha, aynan siz. Buning uchun bilet sotib olish yoki pul tikishni keragi yo'q. Anjirpay ilovasi orqali Rossiyada O'zbekistonga atigi 5000 rubl yuborishingizni o'zi kifoya. Pulni Uzcard, Humo, Visa kartalariga yoki naqd ko'rinishida yuborishingiz mumkin. O'zingizga ma'qul ko'rinishda pul yuborib, Samsung Galaxy egasiga aylaning. Anjirpayni hoziroq istalgan platformadan yuklab oling. Imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Aksiya muddati cheklangan. Bunga ko'ra dollarning rasmiy kursi 41 so'mga pastlab, 1 AQSh dollari 11979 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1,197,964 so'mga teng bo'ldi. Yevro kursi esa 77 so'mga pastlab, 1 yevro 13901 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 100 yevro 1,390,117 so'mga teng bo'ldi. Rossiya rubl kursi esa 2,01 so'mga pastlab, 1 Rossiya rubli 167 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 167,520 so'mga teng bo'ldi. Qozoq tangasi esa 0,11 so'mga pastlab, 1 qozoq tangasi 25 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 1000 qozoq tangasi 25390 so'mga teng bo'ldi. Eslatib o'tamiz, har kunlik dollar, yevro, rubl hamda qozoq tangi kurslarini kuzatib borishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun alohida kattakon rahmat.